Hazillashdim, jannatim. Uring deganim yo'q. Hamma o'ynayapti, onasini emsin. Hozir Bo'taloq nega ozib ketdi deydi, bilmayman. 15 sutkada ozganmi? Hozir latta ekan tushirgan bo'lsa. Va tushirgani yo'q, pasportini yo'qotadimi? Jinni. Sardor xon o'tiribdi hali. Yechim olganda. Jannatlarim, men hozir kiraman, a? Mehribonlarim. Ay, kirib chiqay. Efir ochadi hali. Xo'p, o 001 assalomu alaykum. Azizga salomat, xo'p. Hozir kiraman. Hozir kiraman. Hozir kiraman 5 minutda. Ma kim? Assalomu alaykum. Qalaysiz? Mazangizmi? Ha, bak. Yaxshimi? Yaxshi. Akalar like. Ketdik. O'tirmay kirib chiqavering deyapti. Ay, bitta o'ynab qo'yay, o'qis tashladi-da. O'qis tashlaganda men tualetga ham kira olmaydigan bo'lib qoldim. Voy, bilmayman. Hoca! Voy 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 voy. Miss Amerikanka. От души. Borizga shukur. Nuri diydam yuragim ikkinchi pozitsiyasi. Rahmat. Akamsiz u deydi. Rahmat ko'p. Hoji orqadan havo qo'yib yuboryaptimi? 3 ga like bosdim deydi. Rahmat, 3 ga like bosibsiz, boringizga shukur. Bo'riboyevachchi tinchmisiz deyapti. Yaxshi, rahmat. Videoda ko'rgansiz shekilli bola. Chashni necha kunda oldirasiz qori deydi. Endi yaqinda. Hoji akam mazasi yo'q o'rtoqlar. Mazza emas Dubay. Issiq. 3 ta gul. Pul qolmadi akalar, 3 ta gul. Aziz akadan bersangiz bo'ldi. Bo'ldi, beraman. Model profilini beraman sizga. Men ham like bosdim deydi, rahmat. Boringizga shukur, aynan. Lop. Aziz yotibdi, charchagan. Hamma yotibdi qiyshayib. Aka to'liq model bering, berdim-ku. Aha. Rahmat. To'liq berdim. Yaxshi ko'rdilar, bilaman. Hop. Belgilab qo'ydim hammasini. 3 2 3 2 Tog'alar! Jannatim! Jitavul enangni amadan olamanmi deydi. Ye. So'kinmanglar. So'kinmanglar, jannatlarim, so'kinmanglar. Нет, bittasan. Qozog'istonda. Americano. Mana senga she'r. Aka to'liq emas deydi. Hozir yana qarab ko'raman. To'liq berdim shekilli. Hammasi yonib turibdi. Hammasi yonib turibdi. Bitta qolib ketadigan yo'q. Yo'q, yo'q qo'ydim men. 13-iyunda mendan she'r nasib xo'p bo'ladi. Inshaalloh. 13-iyunni kutib yashayman. Masha, qalaysiz? Yaxshi, o'zingizchi? Подписка tashlagan ekan, men bosib qo'ydim. Ishlar yaxshimi? Qayerdansiz? Menmi? Andijon. Andijon, Andijon. Andijon shaharlar ichimda jondir. Osiyo ko'ksida bitta mujgondir. Ota bola chiqmayapti. Itni anaqasini qo'yib olganmisiz? Sharmanda. Mashacha. Qayerdansiz siz? Qozog'istonlik. O'zbekmisiz? Onam o'zbek. Dadangiz qozoq, a? Uyg'ur. Nechinchi yilsiz? 2005. Uncha kichkina bu. O itni anasini olingchi, effektini, jannatim. Nimaga? Ha? Nimaga? Yuzingizni ko'rini ko'raychi, yuzingizni. Nimaga o'chirishim kerak? Почему? Yuzingizni ko'raylikchi. Ko'rmangchi. Aza, ishchi o'rtoq. Rahmat. Rahmat. Safar, rahmat. O'zi umuman yuzingizni ochmay efir qilasizmi? Birinchi marta. Uydagilar qoladi. Yeching. Shuni kiyib oling. Men aytmayman hech narsa. Futbolkasi, futbolka kiyib oling. A futbolka kiyib olsangiz bo'ladi-yu. Kurtkada yuramiz uyda, jinniga o'xshagan. Karta aytdik. Ikkita gul beringlar. Meduzaxon, rahmat. Bitta yutib qo'yaylik, ketaylik. Hozir tezroq o'lsin deyapman. Men aka birovga o'lim tilamayman bular. Rahmat. Jannatim ovqat yemoqchi bo'lyapti. Shunga uyda kim kurtka kiyib yuradi o'rtoqlar? Mana. Ovqat. Nima? Teskarimi? Ha, ishtoningizni to'g'ri kiyib oling bular. Azizaxon. Hozir qilgan ovqat, ovqatni qildi-yu, mazasi bo'lmay qoldi hojini. Hamma yo'lni ko'rsatasiz. Qulog'imga teshigigacha videoga olyapsiz. Indamayapman. Ikki kes. Kamolbey! Og'am ponchikka tushib qolibdi-yu, jannatim. Ponchikka tushib qolibdi. Kamolbey aka, ye? Kamolbey aka. Kamolbeyni ham Ponchikka tushib qoldi. bitirdilar, bilar, pulini tugatdilar. Kamol. A menga u unaqa katta urgani yo'q akam. Bir ikki marta urdi xolos. Tuzi bormi? Yo'q, toza. Telefoningizni maqtanib hammada bor hozir telefon. Amerikanka, ey, amerikankani so'kmanglar, modeli bor. Qulatib tashlaydi. Ye olam, ye olam. Ye. Ye. A tuz, tuzsiz yeyavering. Tuzsiz yeyavering. O'rtoqlar, Dubayda kasal bo'lish qiyin. Har kimga emas. Bir avval bittani davlatga borib kasal bo'lib olinglar. Qiynalyapti bechora. Hayotimdagi meni ham eng bemaza ovqat u turmada ham undan yaxshi ovqat beradi. Hoji qilgan ovqatni yemabsiz, dunyoga kelmabsiz. It ham yemasa kerak bersam. Qalampir bir narsalar qo'shsangiz ham maza bo'lib bo'lmayaptimi? A go'sht qovurib qo'ymaydi bundan ko'ra. Kim kasal? Hoji og'rib bo'lmadi-da. Sahar ko'tarilib ketdi bular. Har holda komaga tushib qoldi. Bu indamay o'tirishiga kim padarak tashlaydi bu dalbo'yibga? O'lib qolmasin deb, yo'q, bilib. Hazil hazil u. O'tiringlar. Assalomu alaykum. Ishlar yaxshimi? Tuzukmisiz? O'tiribsizmi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Mazasi bo'lmay qolib, hazil hazil bo'lib og'rib qoldi. Kerak bloklab tashlayman, shunaqa degan tushasiz buni. So'qmayaptimi? Sirrazm blok qilavering, umuman kerak. Kecha men bo'lmaganimga deydi. I? Siz qayerda bo'lardingiz? Ekran! 3x bo'lsa 3x 3x 3x. 3x Amerikan qani arhab kafule boyni ketdik. Rustam aka, rahmat, rahmat. 3x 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 3x. 3x jon akalar, jon akalarim, jannatlarim. 3x ni biz keks yo qaymoq yegani kelganimiz yo'q. Mana bu bloklab qo'ydi kecha hoji deydi. U bloklaveradi. 3x turmas.